Assalamu alaikum Tashkent. This is Ring B's final quarterfinalist match of the evening. Bout 486. Bout 486 is for three-minute rounds to determine your semifinalists in the Elite Men's plus 92 kg super heavyweight matchup. Without further ado, ladies and gentlemen, this fight will take place right here in the home of the heart of the champion in Tashkent, Uzbekistan. Please help me welcome, as always, first into the ring, your referee in charge of the action, the woman by the bell, representing the IBA by way of Bosnia and Herzegovina, with referee Tina Politan. And gentlemen, this historic bout taking place right here in the capital of Tashkent, Uzbekistan, took place once before, 4 years ago, during the 2019 IBA Men's Finals in Yekaterinburg, Russia. Ladies and gentlemen, these athletes have not been in front of each other in a ring within the past 4 years. And now, for the first time in 4 years, they're about to face off in your men's quarterfinals for the super heavyweight semifinal slot. Ladies and gentlemen, Tashkent, are you ready? This is about 486 of your IBA Men's World Boxing Championships 2023. Without further ado, ladies and gentlemen, please help me welcome present, ladies and gentlemen, hurmatli hanımlar ve janoblar, hoş geldinizler. İz Uzbekistan, Rusya, Alpamişe, Uzbek, Aklani, the big Uzbek, Bahudin Jalolov. Anende kechaning markazi jangi Bahodir Jalolov, big Uzbek, Uzbek oğlanım. Terma jamoamiz yetakchisi va havaskor boksda deyarli barcha nufuzli turnirlar g'olibi, Olimpiya chempioni, jahon chempioni, professional boksda mag'lubiyatsiz seriyani davom ettirayotgan, bugungi kunda jahon boks yulduziga aylanib borayotgan Bahodir Jalolov ataylab boya ring announcer Rishi Paniker bokschini chaqirayotganda indamay turdim. Rahmat aytmasangiz ham bo'ladi. Bu qoida biz uchun. Ringdan so'ng jon kuydirib, baqirib gapirayotganda shaxluvchi xalaqit bermasligi kerak. Shuning uchun hozir ham jim turamiz. Chunki Bahodirning azaliy raqibi Kamshibek Konkabayev ringga chaqiriladi. Albatta muxlislar ham bosim qilishga harakat qilishadi, chunki hozir butun O'zbekiston Bahodirga muxlislik qilyapti. Aslida esa biz Kamshibek Konkabayevni hurmat qilamiz, Bahodirning o'zi ham hurmat qiladi. Ular o'rtasida do'stona munosabatlar mavjud. Gongdan gonggacha ayovsiz jang qilishadi. Lekin jang oldidan, jangdan keyin maksimum respekt, maksimum o'zaro e'tibor. Bunga har doim guvoh bo'lganmiz.
qo'shni mamlakatlar derbisi deyishimiz ham mumkin. Bugungi kunda jahon boksida yetakchi. Final match up of the evening right here in Ring B. Your final match up in your quarterfinals is about 486. About 4086. It's for 3 3-minute rounds and elite men's plus 92 kg heavyweight match up. Your five judges being represented here tonight ringside from Tunisia, from Mongolia, from Australia, from Zimbabwe and Ireland. And when the action begins, your referee in charge of the action, the woman by the bell, representing the IBA by way of Bosnia and Herzegovina with referee Tina Politan. And now, ladies and gentlemen, for the final time of the evening, Dushan Digadova! Lekin tashkilotchilarga markaziy oxirgi jangni xuddi professional boksdek tashkil qilishda anonsorning ahamiyati ham juda katta. Tina Politan, Bosniya va Gersegovinalik referi ringda ishlaydi. Qizil kiyimda Bahodir Jalolov, omad tilaymiz. Ketdi, jang boshlandi. Tonkabayev har doimgidek markazni egallashga intilyapti. Jalolovning qurshoviga kirib borishga harakat qiladi, chunki Jalolov balandroq, qo'llari uzunroq. To'rt yil oldin Yekaterinburg shahridagi jahon chempionati finalida uchrashgan edi ular. O'shanda Bahodir Jalolov raqibidan ustun kelgan va oltin medalni qo'lga kiritgan jahon chempionligi. Tokio Olimpiadasida oltin medal, Osiyo chempionatida 3 karra chempion bo'lgan. Xullas, yutuqlarni sanasak ko'p vaqt ketadi. Surxondaryo o'g'loni Sariosiyodan prof boksdagi faoliyatida Amerika Qo'shma Shtatlarida asosan yig'inlar o'tkazadi. Aktivlikka chaqirdi ref, lekin yaxshi tushunish kerak, bu yerda jangning ahamiyati juda yuqori. Bitta zarba hammasini hal qilib qo'yishi mumkin. Konsentratsiya eng yuqori cho'qqida. Jalolov birinchi seriyasini amalga oshirib, bo'yam bitta hujum qildi. Hozir aynan seriya maqsadli yurish bo'ldi. O'ng qo'l jab joyiga tushyapti. Raqibning qadamini sekinlashtiryapti. Jalolov hammasini ko'rib turibdi, o'qiyapti. Burchaklarni kesib, aylana va mana yuqoridan tushdi yaxshi zarba. Konkabayev his etdi, o'zi ham tan oldi. Ular o'rtasida faqat zarbalar almashinuvi emas, dialog ham bor. Bahodir yaxshigina kuch bilan yo'naltiryapti. Birinchi raund bo'lishiga qaramasdan zarbalarni. Bo'y balandligi ham ustunlik beryapti Jalolovga. Uning bo'yi 2 metru 1 santimetr. Mana ko'ryapsiz, dialog bor. Yuqoridan Konkabayev zarbani yetkazish harakat qildi. Jalolov 28 yoshda, Konkabayev 31 yoshda. Qizil ordadan Kamshibek. Yaxshi bokschi, ancha yillardan beri o'z darajasini ushlab kelyapti. Jahon chempionatlarida 2 karra kumush medal sohibi. Gamburgda ham aynan kumush medalni qo'lga kiritgan edi. Birinchi raund o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, birinchi raundda bir necha aniq zarbasi hisobiga Bahodir Jalolov 5-0 hisobini qayd etish kerak. Mana o'sha zarbalarni takroran ko'rishingiz mumkin. Xuddi shunday Jalolovda barcha 5 ta hakam hisob-kitob bo'yicha 10, Kamshibekda 9. Bahodir yulduzlik darajasiga yetganiga qaramasdan ko'ryapsiz, mana havaskorlar chempionatiga ham jiddiy tayyorgarlik ko'rgan. Birorta jangida
o'z darajasida shubha uyg'onishiga yo'l qo'ymayapti. Hattoki o'sha faoliyati boshida uni ko'p tanqid qilishadi, tanqid qilishardi. Uch raundning oxirigacha tinch ushlay olmayapti deb. Yo'q, keyinchalik aynan fizik ustida ishladi. Yutuqlar o'z-o'zidan kelgani yo'q. Bahodir o'ziga xos comebackni amalga oshirdi Rio'dan keyin. Kabayevga ogohlantirish. Jeblar kurashi. Chapni oldinga tashladi Kabayev. Yaxshi hujum Jalolovdan oxirgi yakunlovchi zarbasi noaniq ketdi. Yaqin masofaga kirib borgandan keyin Kamshibek xavfli zarbalar yo'llayapti. Bahodir buni his qilgan holda ozgina klinchga ham yo'l qo'yapti. Yomon emas bu super og'ir vazn toifasida odatiy hol. Kabayevning o'zi ham ko'p egilayapti, shuning uchun referi boshni yuqorida ushla deb ko'rsatma bermoqda. Jeblar, jeblar. Asosiy zarbaga yo'l ochilyapti. Yuqoridan mushuk tashladi Bahodir. Yana o'sha aynan Kamshibek qurshovga kirayotgani yana ogohlantirish. Qurshovga kirib borayotganda Bahodirda boshqa yo'l qolmayapti. Uning ustida yelkasiga bosim qilishdan boshqa ortga chekinmaydi-yu. Ikkilardan qutuldi Jalolov. Tanasiga zarbani qabul qildi, his etdi va raqibiga tan berdi. Boshqa ham hujum qilyapti Kamshibek. Bahodir hammasini ko'rayotganini namoyish etdi. Bir ikki bilan Bahodirning o'zi ham oldinga qadam tashlayapti. Faqat uzoqdan urayotgani yo'q. Ikkinchi raund o'z nihoyasiga yetdi. Onu 9 de 18 bitti. Hakam yana 5-0 bu raundda ham. İkita raundda total ustunlik Bahodir Jalolov tomonida. Endi ikkita yo'l bor. 3-chi raundda misol uchun masofani ushlab, ehtiyot bo'lib, raqibni yaqinlashtirmay, jeblar evaziga jangni shunchaki 3 gollar bo'yicha olib ketishi ham mumkin. Yoki bo'lmasa yana oldinga borib ustunlikni mustahkamlash mumkin. Bu kafolatlangan medal uchun jang. Shuning uchun har qanday variant to'g'ri qabul qilinadi. Bahodir ishni oxirigacha yetkazdi deb qolamiz faqat. Muhim konsentratsiya. Baravar jeblarga guvoh bo'ldik. Jalolov himoyalanish niyati yo'q, uryapti. İşleyapti. Aktivlikni pasaytirmayapti. Keyingi jangigacha tiklanishiga vaqt bo'ladi agar nasib qilsa yarim finalga yo'l olsa. Bir kun dam. To'liq energiyani sarflasa bo'ladi menimcha bu vaziyatda.
Oy, xavfli, barbir xavfli, Kamshibek. Bo'shashma, Bahodir, ey. İkkita xavfli hujum tashkil etdi qozog'istonlik bokschi. Va u imkoniyati bor ekanligini namoyish etyapti. Tavakkal, tavakkal oldinga boryapti. Tonkabayev. Mana shu yerda sal o'yin qilish mumkindir balki. Footworkni ishga solish kerakdir balki. Yaxshi, mana bu yerda reaksiya namoyish etdi Jalolov. Ketidan zarba ham yo'llashga harakat qildi. Qo'lni pastga tushirdi Bahodir, chorlayapti yoniga raqibini. Birinchi harakat Hamyurtimiz tomonidan amalga oshirildi. Ushbu epizodda bitta portillab oldinga bordi boya Tonkabayev. Hozir tempo pasaydi. Super og'ir toifada baribir oxirgi sekundga toki o'sha signal kelmaguncha raqib punch xavfi bor. Üçüncü round tugayapti. 10 sekund. Mana o'sha footwork. Mana o'sha harakat. Hamsha bek ilinyapti oxirgi sekundga ham. Bo'ldi, tugadi jang. Mana aytgandim, bular o'zaro hurmatni hech qachon yo'qotishmaydi. Har birta turnirda uchrashgandan keyin do'stona munosabat ko'rsatishadi. Nima bo'ldi, Bahodir chap qo'lini qandaydir silkitgandek bo'ldi. Umid qilamanki, jarohat yo'q. Menimcha bu jangni muammosiz o'tkazib oldi. Ikkita raundda har holda dominantlik qildi. 3-chi raundda to'g'ri tan olish kerak. Kamshibek Konkabayev 3-chi raundda muammo tug'dirdi Bahodirga. G'alaba bo'lish kerak. Hattoki mana shu muammoli 3-chi raundda ham baribir yakun Bahodir Jalolovniki bo'ldi. Rishi Paniker ringni o'zida e'lon qiladi. Ladies and gentlemen, about 486 here at your IBA Men's World Boxing Championships comes to a close after completing three-minute rounds in an elite men's plus 92 kg super heavyweight matchup. This bout was to determine your semifinalists in the men's elite super heavyweight division. After completing three-minute rounds, all your judges see it the same way, ruling in favor of your winner by points, declared by unanimous decision to the red corner, Bahodir Jalolov. Yarim finalda medal kafolatlandi, lekin unga bronza yetarli emas. Kamshibek Konkabayevga olqishlar so'rayapti. Albatta, albatta, biz hurmat qilamiz. Yana bir marta takrorlayman, chunki Konkabayev yillar davomida Osiyo miqyosida ham, dunyo miqyosida ham top darajani ushlab turibdi. Bu esa yurtimiz bayrog'i. Bugun nima bo'lgan taqdirda ham omadli kun bo'ldi deb bemalol aytishimiz mumkin. Ikkita bokschimizga ozgina tajriba yetishmadi, lekin 9 ta vakil bilan, 9 ta medal bilan yurishda davom etamiz. Bahodir Jalolovni g'alaba bilan tabriklaymiz. U bir nafasda o'tdi mana shu hal qiluvchi bosqichlargacha. Bugun ham ustunligini namoyish etdi. Keyingi janglarida omad tilaymiz. Ushbu terma jamoaning haqiqiy yetakchisi sifatida eng yuqori ko'rsatkich qayd etadi degan umiddamiz.
ko'plab qiziqarli janglarni bizga taqdim etgan. Jahon chempionatining navbatdagi kuni o'z nihoyasiga yetmoqda. UzReport TV to'liqligicha jonli translyatsiyani amalga oshirdim. Va bir kun tanaffusdan keyin biz yarim final janglarini ham birgalikda maza qilib tomosha qilamiz.